Assalomu alaykum, hurmatli opa-singillar. Bugun sizlarga yoshligimizda juda ham mazza qilib iste'mol qiladigan ruletni ko'rsatib bermoqchiman. Buni bizga bu jonim tayyorlab berar edilar va bu juda ham mazali bo'lardi. O'ylaymanki, sizlarga ham manzur keladi. Bizga kerakli masalliqlarni videoning tagida yozib qoldiraman. O'zimizga qulay idishga iliq sutni quyamiz, shakar solamiz, xamir turishini solib ketidan bir choy qoshiq tuzni solib aralashtiramiz. Gram o'simlik yog'ini solib, ketidan unni solib, yumshoq xamir qoramiz. Qorilgan xamirni ko'tarilib chiqishi uchun issiqroq yerga 1 soatga qo'yamiz. Tayyor bo'lgan xamirimizni olib, ikkita zo'rligi bo'lamiz va navbat bilan yoyamiz. Yoyilgan xamirimizga men mayiz va yong'oq soldim. Odatda buvam shunaqa qilardilar. Istovchilar murabbo ham solsangiz bo'ladi. Xamirimizni rulet shakliga keltirib olamiz va ikkinchi xamirni ham yoyamiz. Ikkinchi xamirga men Nutella pastasini surdim va ustiga yong'oq sepdim. Xo'jayinim shirinlikni yaxshi ko'rganlari uchun ikkinchisini shirinroq qildim. Tayyor ruletlarimizni ustiga tuxum sarig'ini suramiz. Ustiga esa sedona va kunjut sepamiz. Oldindan qizitilgan duxovkada 25-30 daqiqa davomida 180 gradusda pishirib olamiz. O, mazza bo'ladi juda ham. Zo'r bo'ladi. Mazali yumshoq ruletlarimiz tayyor. Pishgandan keyin ustini 10 daqiqaga sochiq bilan yopib qo'yamiz. Bu ta'm yoshligimizni eslatadi. Juda ham mazali bo'ladi. O'ylaymanki, sizlarga ham yoqadi. Sizlarga hozirdan yoqimli ishtaha tilab qolaman. Izohlaringizni esa doimgidek kutib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat.